vaqtni doimiy holatda eng unumli eng manfaatli ishlarga sarflashni o'rganishimiz kerak ekan ulamolarimiz bu to'g'risida ajoyib bir misolni keltiradilar har bir insonga Ta alloh taolo yashash ne'matini bergan ekan shu go'yoki bir idish umringizni bir idish deb tasavvur qiling boring ana e shuni bir qopdek keladigan bir ellik yuz litrlik idish deb olaylik bir ustoz shogirdlarni oldida o'sha vaqtdan foydalanishkni shu bilan tushuntirgan ekanlar shu ellik litrli idishni ichiga mana bu yerda tosh taş turibdi toshdan keyin mayda shag'al turibdi katta katta toshlardan keyin shag'aldan maş keyin mosh turibdi moshdan keyin qum ham turibdi ustoz aytyaptilar tushuntirish uchun katta katta toshlarni olib ellik litrli haligi idishga soldilar idish to'ldi idish to'ldimi degan edi shogirdlar ha to'ldi işte. deyishdi hozir ko'rasizlar qani to'lgan ekanmi yoki yo'qmi mayda shag'alni olib turib toshni ustidan to'kkan edi bir qancha shahalham toshlarni orasiga kirib ketdi maydaroq toshlar to'ldimi deganda to'ldi dedi bir chelak moshni oldida haligini ichiga to'kkan edi bir chelak mosh ham o'shani ichiga tushib ketdi ora oralaridan tushib tushib haligi idishni tagigacha bordi to'ldimi deganda to'ldi dedi bir chelak qumni oldida ustiga to'kkan di bir qum ham kirib ketdi ana endi to'ldi siltab siltab zichlashtirib to'ldirdi e, hech qanday bo'cho qolmadi endi hech narsa sig'maydi qum bilan to'ldirilgandan keyin hoy dedilar mana shuni o'rganinglar mana bu idish umr vaqt vaqt shuni agar kimki qadriga yetmasdan birinchi o'rinda qum bilan to'ldirib qo'ysa undan keyin hech narsa sig'maydi qum nima u bekorchi narsalar o'yin kulgilar ko'ngil ochar narsalar o'sha aski askiyavozlikmidi hozir internetda ham televizorda ham tinmay shu bekorchi narsalar qo'yilyapti reklama qilinyapti faqat bir birini kuldirish kuldirayotganlarni qariyb to'qson foizi shaloq so'zlar bilan kuldiradi avvallari faqat erkaklar chiqib olib kuldirar edi endi hozir erkak bilan ayol sharoq so'zni bir biriga aytib kuldiryapti mayli men u askarchilarni nomlarini aytib o'tirmayman yoki ularni jamoasini guruhini nomini aytmayman qaysi yuz bilan qaysi ko'z bilan bitta o'sha tomosha berayotgan joyida kamida ikki ming uch ming to'rt ming odam jamlangan ming afsus ichida hoji onalar ham o'tiribdi soqolini kikillatib likillatib hoji otalar ham o'tiribdi sharmanda anavi askiyachilar bitta qiz chiqib kelyapti orqasidan yigit chiqib ketyaptida bir biriga sharoq so'zlari bilan askiya qilyapti kulib haligilar tushunib turibdi juda hayoli hoioaa mundoq yuzini bekitib olib kulyapti nihoyatda hayosi bor ekanda uni endi iymoni shu darajada kuchli ekan hayo bechora shunday uyalib ketdi endi shunday yuzini bekitib bekiti birorta durust haligi so'z ustasi degani so'z ustasi degan sharoq so'z bilan so'z ustasi bo'lmaydi hech qachon sharoq so'z bilan ko'chadagi jinni ham kuldiraveradi odamlarni so'z ustasi bo'ladigan bo'lsang haqiqiy odamlar unutib yuborgan iste'moldan qolib ketgan so'zlarni topib ma'noli odamlarga foyda beradigan narsalarni aytib kuldirchi qani hajv qilchi jamiyatdagi illatlarni shunaqa qilib olib chiqchi yo'q kuldirsak bo'ldi qiz bilan yigit shu darajada askiya aytyapti bir biriga qarab faqat shaloq so'zda hech narsa yo'q shaloq so'zdan boshqa mana shu umrimizni yo'q qilyapti ana shu o'sha idishga to'kilgan qum agar kim shunaqa bilan umrini idishini to'ldirsa uni ichiga endi hech narsa sig'maydi na mosh na mayda tosh na katta tosh ham sig'maydi hech narsa sig'maydi qum bilan to'li bo'ldi ya'ni o'yin kulgi bilan ko'ngil ochar narsalar bilan umrini to'ldirib bo'ldi u ammo ustoz tushuntirmoqchilar birinchi o'rinda katta toshlarni solgin u katta toshlar nima shogirdlarga ta'lim beryapti katta toshlar bu eng katta buyuk ibodatlar ma yigirma to'rt soatni oladigan bo'lsak yigirma to'rt soatni bitta idishni olaylik birinchi o'rinda besh mahal namozni solgin deyaptilar o'sha idishga berib birinchi o'rina besh mahal namozni solasan namozni solsang oralarga maydaroq shag'alni toshni solasan u nafl namozlarni ham soasan bemalol tushib ketaveradi keyin namozlarni orasiga nafl namozlar ham tushib ketaveradi ular bilan to'ldirganingdan keyin moshni solasan mosh nima u zikrlar ular qur'on tilovat qilasan dars tayyorlaysan tasbehni olib zikr tushirasan istig'for aytasan hamd aytasan tasbih aytasan duo qilasan va hokazo bular mosh go'yoki ular ham uni orasiga kirib ketadi eng oxirida eng kichik joylarga bandamiz baribir gunohkormiz eng kichik kichik ko'zga ilinmas joylarga qum zarralari siltasa tushadigan joylarga bekorchi narsalar tushib qolishi mumkin chunki insonmiz bilib bilmasdan yarim soat bir soat balki ko'ngil ochar narsa ko'rib qo'yarmiz balki uxlarmiz balki bir maza qilib ovqatlanarmiz ana o'sha narsalar qumlar bo'lishi kerak aslida eng oxirida u idish to'lib bo'ldi deganimizdan keyin o'shani ichiga qum solinish kerak imkoni bo'lsa qum tushmaydigan darajada zichlab olish kerak kerakkalekin moshni ham ya'ni ibodatlarni zikrlarni tilovatin qur'onlarni iloji bo'lsa qum sepsangiz ozgina tushadigan bo'lsin tushsa bo'lmasa tushmasin mana shunda biz idishni manfaatli narsalar bilan to'ldirgan bo'lamiz hammasi ketadi ammo birinchi bo'lib qum bilan to'ldirib qo'ysakchi undan keyin hech narsa ketmaydi kimni hozir mana u xotirasini zehnini qum ya'ni o'yin kulgilar bekorchi ma'lumotlar to'ldirib bo'lgan bo'lsa uning xotirasiga boshqa hech narsa sig'maydi uning uchun bu xotira degan idishni ag'darib qatron qilib tozalab kerak bo'lsa alov bilan kuydirib yaxshilab zanglarini yo'qotib ana undan keyingina unga iymon e'tiqod ixlos muhabbat ibodat va hokazo narsalarni tuyg'usini fikrlarni g'oyalarni solishga to'g'ri keladi aks holda umuman foyda bermaydi